Bu Muhammad Yusuf o'g'limizni dadalari ham, onalari ham olamdan o'tib ketgan. Nima kasallikdi bu? Bu sudurga berib turadi. Bu bolaga kafilimiz 5 million 200 ming pul berib yuborgan. O'sha salomatligingiz yaxshimi? Ishlardan bo'lib. Necha yoshga kirdi bu? 5 yoshga kirdi. 5 yoshga kirdi. 5ga kiryapmiz. Hali ham yaxshi o'qimayaptimi? Xudo xolasa o'zgarishi bor. Ozgina etap bo'ladi, buni shoshilmang deb doktorlar. Nima kasallikdi bu? Bu sudurga berib turadi, mikrosefaliya. Ha. Keyin o'sha o'pkasiga tez havo yetmay qisilib, sudurga berganda qiynalib ketadi. Bu Anjon shu yoshigacha shu doktorlarimiz shu men bilan birga hammamiz, Xudo sizlar o'zlaring avval yordamlaring bilan rahmat Alloh bo'lsa. Shunchalik bo'ldi, endi Toshkentga ko'pchilik bunga o'xshaganlarni onalari bilan gaplashdim borib. Ha. Nima effekt bergan, qanday bo'lsa yaxshi bo'lgan deb izlanib yuribman. Ular ash Toshkentda aytdi, uni Toshkariya sentrga borsak, o'zini yo'nalishi o'zim doktorlarga yozib berishdi. Endi o'shanga boramiz. Xudo xolasa ajab emas, men ham tuzatib olsam oyoqqa turdim. Xudo xolasa. Aytadi. Sizlarga o'xshab Qaratgan qarab qolmaydi deydi-yu. Sizlarga o'xshab hammaga yordam berib yursa, ilohim ko'zim dunyodan yaxshi ketaman, rozi bo'laman, hammalaringga roziman. Bu Muhammad Yusuf o'g'limizni hurmatli ijtimoiy tarmoqda kuzatadiganlar, dadalari ham, onalari ham olamdan o'tib ketgan. Onasi nogiron kasal, bolani chaqaloqligidan eplay olmagan, roddomda ajratib bergan. Ha, sizga berganmi? Ajratib olgan, eplay olmagan bolani dimlab haligi shunaqa kasali bor ekan. Demak, qaraydigan holatda bo'lmagan. Yo'q, o'sha holatga bu ona dadasi ham rahmatli o'tib qoldi. Bu bolacha endi ota-onasi meni qo'limda qolib ketdi. Sizga ham katta rahmat, umringiz uzoq bo'lsin, yig'lamang. Endi o'sha men ham umrim qayga bilmayman ketganimcha umrim shuni sog'aytirib, non oshini topib yeb. Xudo xolasa, Xudo xolasa. Sizning niyatingiz yaxshi, Xudo xolasa yetasiz niyatingizga. Bu bolaga kafilimiz 5 million 200 ming pul berib yuborgan. Rahmat. O'sha kafil akamizni duo qiling, xola. Rahmat. Duo qiling, amin. Allohim Parvardigor, bizni yo'qlaganlarni barchalaringizni kafil akamizni ham Allohim ishlariga rivoj, umrlariga uzoq, oilalariga bosh, farzandlariga vaqti kamolini ko'rishsin, bergan ehsonlarini Alloh dargohida qabul qilsin. Ikki dunyolarni obod aylasin. Oxiratlariga zaxira bo'lsin. Muhammad alayhisalom payg'ambarlarimiz oldida turishlikni hammamizga ham nasib aylasin. Ilohim topganlariga barakot, xotirjamlik bersin. Doim nimaiki niyatlari bo'lsa Alloh yetkazsin. Mana yetim bolalar boshini silaganlarga Allohim o'zini ajri bor ekan, ajrini savobini eng ulug'larini yozib qo'ysin oxiratlariga. Hammalaringizga rahmat, berayotgan yordamlaringizga, kelayotgan yigitlarimizga, shu bir bolalarga mana hammalaringizga umrlaringiz uzoq, rizqlaringiz bo'lib. Nimaiki yaxshi tilat maqsadlaringiz Alloh bersin, Allohdan tilaymiz. Allohu akbar. Har seshanba yigitlar xabar olishyaptimi? Bozorga olib kelishyaptimi? Salomat bo'ling. Kafillarimizni duo qilib turing. Kafillarning maqsadi haligi o'zingiz aytib o'tdingiz-ku. Jannatda shu Rasulullohga qo'shni bo'lsam degan ulug' niyatlari bor-da. Har bir ne'matlarni yetganda Qur'onim bilan niyman haligi savobi bo'lsin. Ha, ko'proq bo'lsin deb denga. Mayli, juma yomlaringiz muborak bo'lsin. Yaxshilik kunda ko'rishaylik. Salomat bo'ling. Yaxshi bo'lib qoling. Qaray olmadim. Mayli, xijolat bo'lmang. Rahmat. Hammalaringizga rahmat.